8'te 7'te 6 metreden 210 bin. 1 milyon 680 bin bo'pti. Hozir bizda bu Andijonda Qo'rg'on tepasining narxida aytilyapti hozir bu. Bu tashlamalarimiz mana bunaqa bor olar edi. Bu tashlamalar mana tek samasi. Bularimiz 32 dona ketibdi. 5 metrli olindi. 5,5 metrli olindi. Hozir 115 mingdan endi tolash tortishib olingan. Hamma joyda. Assalomu alaykum obunachilar, assalomu alaykum biz kuzatuvchilar. Mana talab va takliflarga ko'ra navislarni ham qurilayotganini ko'rsating degan obunachilarimiz bor edi. Shular uchun endi ozgina kaltagina video qilamiz. Hozir bu navesimiz o'zimiz Qo'rg'on Tepa tumani dehqonchilik qishlog'ida bir o'zimga qarashli akaxonim navesi. Hozir buni uzunligi 25 metr ekan. Mana 25 metr navis bo'pti, ko'rib turibsizlar, tek schotka bo'lgan. Endi hozir buni necha pul ketdi, shipir qanchadan ketdi, yog'och qancha ketdi, to'lis atido necha pulga bitganini aytamiz. Muzaffar aka, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Zims aka, rahmat. Aka, endi hozir berimiz 25 metr navis bo'ldi. Xudo xolasa. Mana rosa chiroyli bo'pti aka, yaxshi kunlarga ishlating. Hali bu tagiga quriladigan qurilmalari ham bor. Hali o'choq taqdir degan. Boshlanishi bu. Aka, endi buni mana ustunlari necha puldan ketdi? Necha puldan tushdi ustunlari? Necha metr ketdi ustun? Общий, tepaga ham qo'yibsizlarmi? Bu nimaga? Nima deb qadi? Xori deydimi? Besh xori. Besh xori deydi. Besh xori bilan ustunlariga общий 6 metrdan bittasi 6 metr ekan. Ha, 6 metrliklar. Ha. Necha puldan oldingiz hozir? 210 mingdan oldim. 210 mingdan oldingiz. Nechta ketdi hozir shunda? 8 ta ketdi. 8 ta kesib hisoblab qo'yasizlar, 210 mingdan 8 tani. Tak, endi u tashlamalarimiz necha puldan oldingiz? Bu ham 6 metrligi? Ha, u ham yo'q, u 5,5 metrlik. 6 metrligi bizga uzunlik qilgan uchun 5,5 metrlikni oldik. 115 mingdan donasini. 5,5 metr 28 ta. 28 ta emas ekan. 20 ta yo'q. 12 ta, 32 ta ketdi. 32 ta ketdi. 115 mingdan dedizmi? Donasi 115 mingdan. Aha, 115 mingdan donasi. 4 ga 12. 4 ga 12, katta kichikligi. Lekin nechta oldiz aka? Reka 210 metr oldim. 210 metr. 8,5 mingdan. 8,5 mingdan 210 metr ekan. Shipir nechta ketdi hozir? Shipir hozir betga ketdi 80 5'te ketti. 85'te şipirdi. 51.500'den aldım. 51.500'den. Tak, hazır bunu hesap kitabını çıkarıp doşne ne sul ketkenin usta hakkı kança ketti hemen ne etmemiz alır. Tak, hazır baş 25 metre nevesine kança ketti, ne sul ketti, nemesine kança hemen ne etmemiz. Tak, bunu usturlardan başlayalım basık. Usturlarımız 6 metreden 8'te ketti, 6 metreden 210 mingden. 1 milyon 680 bin bo'pti. Hozir bizda bu Andijonda Qo'rg'on tepasining narxida aytilyapti hozir bu. Bu tashlamalarimiz mana bunaqa bor olar edi. Bu tashlamalar mana tek samasi. Bularimiz 32 dona ketibdi. 5 metrli olindi. 5,5 metrli olindi. Hozir 115 mingdan endi tolash tortishib olingan. Hamma joyda har xil. 3 milyon 680 bin bo'lyapti. Rekamiz hozir bu yerga. Rekamiz nechiga necha reka? 4 ga 5 a kattasi ekani 4 ga 5 reka. 210 metr 8,5 mingdan olinibdi hozir. 1 million 785 ming bo'lyapti. Shifrimiz 85 ta 51,500'dan. Yana qaytaraman, bu bizni Andijon Qo'rg'on Tepa tumanini shifrlari, bonus degan shifrlari hali eng kuchlilar ekan. Shunda 85 ta ketibdi. 51,500'dan 4,400,000 bo'lyapti hozir mana shu yerga ketgan shipir. Tak, endi hozir miqimiz bor, 6 kilo miq ketibdi. Uni ham aytib qo'yishimiz kerak. 16 mingdan bizda. Buyog'i 100 ming bo'lyapti. Endi hozir общий hisoblasak, o'zingizlar ham hisoblashinglar mumkin. 11 million 700 ming ketdi mana shu 25 metrlik navesni o'ziga. Yana u kam ketiklari bor, ancha uydan qo'shilgan narsalar ham bor, yog'ochlar.
usta haqqı ham hozir hamma joyda har xil. Biz o'zi oxirgisini aytib ko'rdik, ya'ni necha pulligini usta haqqı ham 2,5 millionga bitgan. Bu endi tom bo'lsa qimmatroqqa bitadi, ikki tash bo'lsa yana qimmatroqqa bitadi. Shunaqa gap mana. Navis qilmoqchilar bo'lsa bemalol hisob-kitob qilib, bu Andijon viloyatining Qo'rg'ontepa tumanidagi narx-navolar. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar.